Endi saytga yana bir kerakli bo'ladigan funksiyani blokka qo'shamiz. Bu Google Maps, ya'ni Google xarita. Buning uchun widgetlardan Google deb qidirsak, o'zi Google karta chiqadi. Buni mana bu yerga joylashtiramiz. Mana o'zi dastlabki holatida Londonda turibdi. Biz buni masalan xajdiniyasini olib tashab, sekin O'zbekistondan boshlab o'zimizning lokatsiyamizga kelamiz. O'zbekiston, Toshkent. Mana ko'rishingiz mumkin, Toshkent deb yozgandik. Toshkent belgilab berdi. Endi tuman. Tumanga qarab aniqlashtiramiz. Yakkasaroy tumani. Yakkasaroy tumanini ajratib berdi. Hozir bu masshtabni ko'rish ancha qiyin, shuning uchun velichinyani 15 qilib qo'yamiz. Mana Yakkasaroy tumani. Endi ko'chasi. Hop, Qushbegi ko'chasi. Mana Qushbegi ko'chasini ajratib ko'rsatib berdi. Endi uy raqamini yozishimiz mumkin. Masalan, 5. Qushbegi ko'chasi 5-uy. Mana o'sha Qushbegi ko'chasi 5-uy. Lokatsiya. Endi agar siz Google Maps'ni ro'yxatdan o'tib, Google kartada lokatsiyangizni qo'shgan bo'lsangiz, uy raqamini emas, o'sha Qushbegi ko'chasidan keyin, masalan, o'sha sizning lokatsiyangiz nomini yozishingiz, ham mumkin. Qanotchi deb yozasiz, masalan, mana qanotchini o'zi topib belgilab beradi. Xo'p. Endi buni olib xohlagan joyingizga joylashtirishingiz mumkin. Xuddi mana bunaqa ko'rinishda bu yoqda karta, bu yoqda ma'lumotlarni qo'yishingiz mumkin. Va bu blokka asosan eng pastida bo'ladi. Mana bu footerdan oldin bo'ladi, asosan joylashtiriladi. Endi bu blokka yana ham masalan chiroyli ruscha qilib aytganda оформление qilgan variantlari bor. Buning uchun kutubxonaga kirib qidirib ko'ramiz footerda. Hop. Arxivlar. Mana Google Maps. Mana bunaqa qilingan ekan. Bunaqa ko'rinishi ham bor. Masalan, mana bu ko'rinishi yoqdi. Shuni qo'yib ko'ramiz. Mana bu endi ancha chiroyliroq qilingan. Pastda ijtimoiy tarmoqlar linklari bor. Bunga ham kirib, mana bu joyga bosib, lokatsiyani o'zgartirib qo'yamiz. O'zbekiston, Toshkent. Virgul yozib qo'yamiz, xaritaga qarshi Chilonzor tumani. Vilcini 18 o'qibdi. 15 qilamiz. Mana Chilonzor tumani. Undan keyin o'zingizga kerakli joy topishingiz mumkin. Masalan, Chilonzor tumani Karzinka. Karzinka us. Mana tanlab qo'yib qo'ydik. Kartadan kerakli joyi ham tanlab qo'yib qo'ysa bo'ladi. Masalan, Navoiy. Mana Navoiy metrosini tanlab qo'ydik. Shu mana bu joylarni agar kutubxonadan olib, bunaqa variantlarda o'zingizlar o'zgartirib qo'yasizlar. Ijtimoiy tarmoq linklarini widgetlardan o'zgartirib chiqasizlar. Lekin landing page uchun ixchamgina mana bunaqa ko'rinishda bo'lgani ham yaxshi. Xohlasanglar mana bu formani olib tashlab o'rniga kartani joylashtirib qo'yishingiz mumkin. Bu ikki karta sig'maydi deyapti. Google karta. Mana. Mana ixchamgina bo'lib turadi. Mana
lokatsiyani qo'yib ko'ramiz. Mana bundagi lokatsiyani kopya qilib qo'yamiz. Veličinani oshirmasak, chunki Google Maps maketi ancha kichrayib qoldi. Masshtabimiz esa kattalik qildi. Mana 15 veličinada masshtabda. Ya'ni chiroyli ko'rinib turibdi.